Tobeinlar hayotidan qissalar. 16-chi qism. Harim ibn Hayyon. Basra shahrida ko'plab tobeinlar yashagani ma'lum va mashhur. Ammo u yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'pgina sahobalar ham yashagan. Sahobalar bilan tobeinlar o'rtasida misli ko'rilmagan do'stona munosabatlar bor edi. Bu do'stlikning eng yorqin misoli sifatida tobein Harim ibn Hayyon bilan sahoba Humoma roziyallohu anhu o'rtasidagi munosabatni ko'rsatish mumkin. Bozorda odam rosa ko'p-ku, Harim. Ha, odam ko'p ekan. Ishqilib, savdo-sotiq qilaman deb Allohning zikridan chalg'imayotgan bo'lsa bo'ldi. Dunyo shunaqa, insonni Allohning zikridan chalg'itadi. Qani edi shu bozorning o'rtasida ularga Allohning zikrini eslatsak? Eslatish qiyin emas, lekin biz ularga Allohning zikrini eslatsak-u, ular bunga e'tibor bermay, yana ishiga chalg'isa, gunohkor bo'lib qolmasmikin? Menimcha, buni bir yo'li bor. O'zimiz Allohni zikr qilsak, ham savob kelishamiz, atrofdagilarni ham shunga da'vat qilamiz. Xo'sh, nima deysan? Nima qilmoqchisiz? Hozir ko'rasiz, men bilan yuring. Qani kelinglar, kep qolinglar. Eng zo'r xushbo'y atirlar bor, hamma turlaridan bor. Kep qoling, ob qoling. Eng xushbo'y atirlar faqat bizda. Kep qoling. Ya Alloh, rostdan ham shunday ajoyib ekan. Sezyapsizmi, Harim? Haqiqatan ham juda yoqimli ekan. Alloh va'da qilgan jannatni iforlari qanday ekan unda? Rost aytasiz. Alloh taolo Qur'onda rohatda, farog'atda, sernemat jannatda bo'ladilar degan-ku. Xushbo'y hid ham Allohning ne'matida. Yo Alloh, bizni ham jannatinga dohil qilgin. U yerdagi ne'matlardan nasib qilgin. Amin. Amin. Yo Allohim, bizga ham jannatni nasib qilgin. Subhanalloh. Subhanalloh. La ilaha illalloh. Subhanalloh. Subhanalloh. La ilaha illalloh. Usta, tig'ini yana biroz olovda toblab bering. Baquvvatroq bo'lsin. Xo'p bo'ladi, hazrat. Aytganingizdek qilamiz. Issiqligini qarang. Temirchini o'chog'i hamma yoqni qizdirib yuboribdi. Bu dunyodagi olovning issig'i shu bo'lsa, jahannam olov qanday bo'larkan-a? Alloh saqlasin.
Ha, to'g'ri aytasiz. Nabi alayhissalom bu dunyoni olovi, jahannam olovining 70dan biri xolos deganlar. Yo Alloh, bizni jahannam olovidan o'zing asragin. Jahannam olovidan uzoq qilgin. Amin. Amin. Namoz vaqti bo'lib qoldi. Yuring hazrat, jamoatga ulguraylik. Yo Alloh, jahannam olovidan o'zing saqla. Alloh ibodatlaringizni qabul qilsin, hazrat. Amin. Alloh hammamizning ibodatimizni qabul qilsin. Ajoyib ish bo'ldi-da, hazrat. O'zimiz ham Allohni zikr qildik. Buni ko'rib, bozordagilar ham Allohni zikr qilishdi. Men bir narsani o'ylab qoldim. Nimaligini bilasizmi? Menimcha, siz ham men o'ylagan narsani o'ylayapsiz. Ertaga ham yana shunday qilamiz. To'g'ri topdingiz. Xuddi shuni o'ylagandim. Endi har kuni shunday qilaylik. Allohni zikr qilib, o'zimiz ham savobga erishamiz, atrofdagilarga ham Allohni eslatamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuhu. Harim ibn Hayyon ana shunday zot edilar. Doim Allohni zikr qiladigan chinakam zokir inson edilar. Ammo buni hech pesh qilmas edilar. Aksincha, qayerda bir solih inson bor bo'lsa, u bilan tanishib, do'stlashishga intilar edilar. U kishining ana shunday solih do'stlaridan biri esa buyuk tobiin Uvays qarni edilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom. Mabodo Uvays qarni o'tmadilarmi? 2 kun oldin ham mendan xuddi shuni so'ragan edingiz. Tinchlikmi? U kishini sizdan qarzari bormi? Yo'q, ey Alloh saqlasin. Men u zotni ko'rmaganman, lekin Alloh uchun g'oyibdan yaxshi ko'raman. Shuning uchun ko'rishga ishtiyoqim baland. Bir oycha oldin u zotni ko'raman deb Yamanga borgan edim. Borsam Madinaga ketgan ekanlar. Ortlaridan yetib olay deb Madinaga bordim. Borsam, u kishi Kufaga ketdilar deyishdi. Mana 6 kundan beri Kufada yuribman. Lekin hech topa olmayapman. Odamlardan so'rasam, hech kim tayinli javob bermayapti. Men kechagina u kishini ko'rdim. Qayerda ekanliklarini bilaman. Meni ismim Harim, Harim ibn Hayyon. Rostdan ham Uvaysning uyini bilasizmi? Ha, bilaman. Do'stlarim bilan yig'ilib, u zot bilan ko'rishdik. U zotning so'zlari xuddi oqayotgan daryo suvidek sof, tiniq ekan. So'zlari iymon bilan yo'g'rilgan, qalblarga sizib kiradigan yoqimli ekan. U zot so'zlaganlarida jismimiz erib, qalblarimiz yumshab, ko'zlarimiz yoshga to'ldi. Alloh rozi bo'lsin sizdan. U zotni qayerdan topsam bo'ladi? U zot Basra tomonga ketdilar. Harim ibn Hayyon ham Basra tomon yo'l oldi. Yo'lda tahorat qilayotgan bir kishini uchratdi. U zot Uvays qarni edilar. Harim u zotni tanimadi, lekin yaqin borib salom berdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Yaxshimisiz, birodar? Siz meni taniysizmi? Ruhim sizning ruhingizni taniydi. Bir narsani bilsak ham, nimanidir yoqtirmasak ham, hammasi o'sha ruhdan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizga shunday ta'lim berganlar. Yo Alloh, siz kimsiz? Uvays qarniyman. Meni ismim Harim ibn Hayyon. Hazrat, men sizni anchadan beri izlab yuribman. Sizni ko'ray deb ortingizdan ko'p joylarga qidirib bordim. Alhamdulillah, bugunga nasib qilgan ekan. Meni maqsadim nasihatlaringizni eshitish edi. Siz bu ishga eng haqli insonsiz. Insoniyatning eng sharaflisi Nabi sallallohu alayhi va sallamdirlar. U zot malakuti a'loga ko'tarilganlarida Ibrohim halilulloh bilan bashariyat otasi Odam alayhissalomlar bilan uchrashganlar. U zotdan bizga nasihat shuki, bu dunyo o'tkinchi,
Hech kim unda abadiy qolmaydi. Bu foniy dunyo bir kun kelib, yo'q bo'lib ketadi. Dunyodagi hech narsaga suyanib bo'lmaydi, chunki hammasi o'tkinchi matohlar. Shunday ekan, abadiy dunyoga, oxiratga zaxira to'plash kerak. Mashalloh hazrat, aytganlaringiz ayni haqiqat. Iltimos, menga yana ko'p nasihatlar qiling. Nasihatim shuki, doim jamoatni mahkam tuting. Alloh taolo jamoat bilandir. O'lim doim ko'z oldingizda tursin. Gunoh ko'zingizga kichik ko'rinsa, uni qanday buyuk zot taqiqlaganiga qarang. Shunday qilib Qarimning orzusi ushaldi. U Uvays qarni bilan uchrashdi. Uzoq davom etgan qiyinchiliklardan so'ng Alloh taolo ularga didorni nasib etdi. Alloh taolo buyuk tobiin Qarim ibn Hayyon abdini o'z rahmatiga olsin. U zot bir umr solihlar, taqvodorlar bilan uchrashib, suhbatlashishga haris bo'lib yashadilar. Alloh ularni dunyoda ko'rishtirdi. Endi oxiratda ham birga bo'lishlarini nasib etsin. Inshaalloh. O'zining jannati bilan mukofotlasin. Buni oldin chiqsin, tugadi. Film islom.uz sayti buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Ijodiy guruh rahbari Qasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Ahror Yahyoyev. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolari tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Oybek Tohirov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Mahliyo Xalilova, Zulfiya Begmatova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Otimbek Ubaydov. Rejissyor assistenti Muhammad Sodiq Akrom. Video muhandis Bekjon Mahmud.